bu preparatni 35% ekan, bu 50% ekan, bu kuchsiz, bu kuchli deyishni o'zi o'rinlik. Va fermer ham, dehqon ham foizi balandini ber deyilganda qachon shu so'zni ishlatish kerak? Tarkibiga qarab turib ishlatish kerak. Preparatlarni xarid qilayotganda mana shunday noto'g'ri tushunchalardan yiroq bo'lish kerak. Assalomu alaykum hurmatli fermerlar, dehqonlar, bizni kuzatib boruvchi aholi tomorqa yer egalari. Bugun sizlarga yana ham qiziqarli, yana ham bir dolzarb mavzuni yoritishga harakat qilaman. Ko'pchilik dehqonlarda vet aptekalar deymizmi yoki turli kompaniyalarda savdo markaziga tashrif buyurganda, kimyoviy preparatlarni sotuvchi do'konlarga tashrif buyurishadida, olmamga yoki bo'lmasam biror bir ekinimga mana shunaqangi kasallik yoki hasharot tushdi, foizi balandini bering deydi. Misol uchun bitta dorini ko'rsatsa, bu 20% ekan, menga mana 50%ligini bering degandaqangi bir savollarni qo'yishadi va bu qay darajada to'g'ri yoki qay darajada bu xato degan savol tug'iladi. Endi shuni yoritib beradigan bo'lsam, masalan, mana bu chap qo'limda turgan Armsite preparati, insektisidi, bu mevaxo'rlarga, aytaylik, olma qurti, anor qurti yoki bo'lmasam makkajo'xori parvonasi hasharotlariga ishlatiladigan, g'o'za ko'sak qurtiga ishlatiladigan yoki kuzgi tunlamga ishlatiladigan preparat. Foizi 50%. Vaholanki buni tarkibida lufiniron hamda imamektin benzat ta'sir etuvchi moddalari saqlangan va ushbu tarkiblar ikkisi 50% ni tashkil etadi preparatdagi miqdori. Endi bu preparatni butunlik tarkibi, ta'sir etuvchi moddasi boshqa bo'lgan mana bunday yoki va hokazo bundan boshqa preparatlarga solishtirish bu butunlik xato tushuncha. Misol, bu qo'limdagi preparat Vural 35% ta'sir etuvchi moddasi xlorantripol saqlangan. Endi bu preparatni 35% ekan, bu 50% ekan, bu kuchsiz, bu kuchli deyishni o'zi xato. Nega desangiz, buni qilib beradigan funksiyasi, tarkibi, tarkibni ishlash jarayoni yoki vazifasi bundan farq qiladi. Qachon bu solishtiriladi bunga? Yana ham yaqinroq sizlarga tushuncha beradigan bo'lsam, mana bu sizlar ko'rib turgan dorilar, o'ng tarafimda turgan preparatlar, nomlarini aytaman. Lasting 5%lik, Gunsiavo Ultra 20%lik va Lasting Extra 25%lik preparatlari. Ushbu preparatlar har biri bitta ta'sir etuvchi moddadan tuzilgan. Ya'ni buni tarkibida, bu 3 ta preparatning tarkibida Leambida siglatrin ta'sir etuvchi moddasi mavjud. Leambida siglatrin ta'sir etuvchi moddasidan boshqa ta'sir etuvchi preparat yo'q ushbu preparatlarning tarkibida. Endi qachon bularni bir-biriga solishtirsak bo'ladi? Mana endi to'g'ri o'rinli savol bo'ladi. Lasting 5% preparatni tarkibida 50 gram 1 litrning tarkibida 50 gram Leambida siglatrin ta'sir etuvchi moddasi bor. Ushbu Gunsiavo Ultra preparatini 1 litrning tarkibida 200 gram Leambida siglatrin ta'sir etuvchi moddasi bor. Endi mana bu 250 gramlik preparatimizni ichida ham 25%lik, ya'ni ta'sir etuvchi moddasiga ega bo'lgan Leambida siglatrin. Xo'p, bundan boshqa preparat yo'q ekan. Ana endi bu ikki preparatga qaraganda tarkibidagi ta'sir etuvchi moddasining kamligi bilan ajraladi. 1 gektarga qo'llaniladigan sarf me'yori ham ajraladi yoki bo'lmasam 10 litrga qo'shiladigan miqdori ham farq qiladi. Bu ikki preparatga qaraganda buniki ko'proq va bu ikki preparatning foizi bundan balandligini hisobiga kuchlik. Ana shuni solishtirsa bo'ladi va o'rinli. Endi bu preparatimizga qaraganda bu preparatimiz foiz jihatidan baland bo'lgani uchun buni olsam yaxshimi, buni olsam yaxshimi degan savolga buni deb tavsiya berilish o'rinli. Va fermer ham, dehqon ham foizi balandini ber deyilganda qachon shu so'zni ishlatish kerak? Tarkibiga qarab turib ishlatish kerak.
Endi butunlay boshqa yot tarkibli preparatga solishtirish xato hisoblanadi. Misol uchun 25%lik, 20%lik, 5%lik, endi 60%lik preparatimiz nomi Elnur Pro. Bu preparatni bulardan kuchli deyish xato. Va buni foizi 60 ekan, buniki 25, buniki 20, buniki 5 ekan, bular kuchsiz deyish xato. Chunki buni tarkibidagi ta'sir etuvchi moddasi butunlay yot. Bulardan farqli o'laroq. Vaholanki, qachon bu solishtiriladi? Bu 60%lik preparatimiz mana bu tarkibi jihatidan bir xil ta'sir etuvchi moddasiga ega bo'lgan, o'xshash bo'lgan preparatga solishtiriladi. Bu preparatimiz Renfos plus 55%lik, tarkibida xlorprifos hamda sipermetrindan tashkil topgan. Bu preparatimiz ham xlorprifos va sipermetrindan tashkil topgan, bu 60%. Farqi 1 gektarga qo'llaniladigan yoki 10 litrga qo'llab ishlatiladigan sarf me'yorini ko'p yoki ozligida farqlanadi. Va yana ham aniqlik kiritish maqsadida endi qo'limda turgan Europlan Pro preparatimizni tarkibida Lambda-siglatrin 5% ni, atsitamiprid ta'sir etuvchi moddasi 20% ni tashkil qiladi. Umumiy foizi 25%. Xo'p, bu preparatimiz ham 25%. Bir-biriga solishtirsa bo'ladimi? Albatta yo'q. Chunki bunda qo'shimcha ravishda atsitamiprid ta'sir etuvchi moddasi ham bor. Va bu preparatimizda faqat Lambda-siglatrin bor. Demak, 25% bo'lgani bilan ikkisini foizi butunlik boshqa vazifalarni yoki bo'lmasa boshqa tarkiblardan tuzilgani uchun qo'shimcha funksiyalari borligini, bu ham translaminar, ko'pchilik sistemli deydi, va kontakt, tekkanda ta'sir etuvchi. Bu esa faqat tekkanda ta'sir etish xususiyatiga ega. Sizlarga ushbu ma'lumotni tayyorlashni lozim deb hisobladim, chunki o'sha vetaptekaga deylik yoki savdo markaziga borganda deylik, preparatlarni xarid qilayotganda mana shunday noto'g'ri tushunchalardan yiroq bo'lish kerak va o'z navbatida kompaniyadan xarid qilasizmi, turli vetaptekalardan xarid qilasizmi, diler distribyutordan xarid qilasizmi, albatta mutaxassis bilan maslahatlashgan holatda, mutaxassisning fikriga asoslangan holatda o'z voshimchalik bilan, o'z bilarmonchilik bilan preparat olib sepmaslik kerak. Har qanday ekin turiga va har qanday hasharot turiga. Ayrim hasharotlar butun vegetatsion davrida, o'simlikning vegetatsion davrida 22 tagacha nasl qoldiradi. Ayrim hasharotlar esa bir martagacha o'zidan avlod qoldiradi. Qancha bilimsizlik bilan, tajribasizlik bilan, ilmga yondashmagan holatda preparat xarid qilar ekansiz, yetishtirayotgan mahsulotingiz tan narxi ortib boradi, sizni foydangiz shuncha tushib boradi va o'z navbatida cho'ntagingiz zarar ko'radi. Ayrim nojo'ya o'simlikka, inson sog'ligiga yoki bo'lmasam hayvonot dunyosiga, tabiatga shuncha oshiqcha zarar keltirasiz. Videomiz siz uchun manfaatli bo'lgan bo'lsa, biz yuqorida aytib o'tgan takliflar, bilimlar, tajribalar ma'qul kelgan bo'lsa, bizni Telegram, Instagram, YouTube platformalarimizga obuna bo'lishni unutmang. Dehqon, fermer yoki bo'lmasam ekin yetishtiradigan tanishlaringizga ushbu videoni yuborib qo'ying, like bosib bizni qo'llab-quvvatlashda davom etinglar. E'tiborlaringiz uchun rahmat, sog' bo'linglar.